Xalq deputatlari Namangan viloyati kengashi tomonidan o'quv amaliy seminar tashkil etildi. Unda mahalliy kengashlar oldida turgan ustuvor vazifalar, deputatlarning qonun ijodkorligi va nazorat funksiyalarini kuchaytirish masalalari ilgari surilib, 2026-yilda bajarilishi lozim bo'lgan vazifalar belgilab olindi. Hozir shu haqda. Xalq deputatlari kengashlari faoliyatini samarali tashkil etish, deputatlik nazoratini kuchaytirish va aholi manfaatlarini himoya qilish bugungi kunning muhim talabi hisoblanadi. Shu maqsadda o'tkazilgan seminarga xalq deputatlari viloyat, shahar va tumanlar kengashlari raislari, doimiy komissiyalar, kotibiyat mudirlari va xodimlari taklif etildi. Dastlab O'zbekiston Respublikasi Prezidentining mahalliy davlat hokimiyati organlari faoliyatining samaradorligini oshirish chora-tadbirlari to'g'risidagi hamda O'zbekistonda mahalliy davlat hokimiyati vakillik organlari faoliyatini 2030-yilga qadar rivojlantirish konsepsiyasini tasdiqlash to'g'risidagi farmonlar ijrosi va bajarilayotgan ishlar muhokama etildi. O'zbekiston rivojlanish davrida barcha jabhalarda, ham iqtisodiy, ham siyosiy mamlakatimizni o'rni butun dunyoda bilinib turibdi. Bunda deputatning vazifasi nimadan iborat? Bu deputat xalq bilan ijroiy hokimiyat o'rtasidagi ko'prik deyilyapti. Bugungi kunda xalqni obodonlashtirishda, kambag'allikdan chiqarishda, mahallalardagi ajrimlarni oldini olishda va berilgan tomorqa yerlardan unumli foydalanishda deputatlar faol ishtirok etmoqdalar. Barcha saylovchilar oldida o'z vaqtida hisobotlarni ham berib kelmoqdalar. Shundan so'ng Namangan shahri va tumanlar kengashlarining 2025-yildagi faoliyati tahlil etildi. Ularning qabul qilinayotgan qarorlar ijrosini to'liq ta'minlash, belgilangan vazifalar ijrosi uchun shaxsan javobgarlikni his etish bo'yicha olib borayotgan ishlari tanqidiy ko'rib chiqildi. Shuningdek, kengash faoliyatida ochiqlikni ta'minlash, aholi bilan doimiy muloqot o'rnatish, joylarda mavjud muammolarga o'z vaqtida yechim topish kabi masalalar ham muhokama etildi. Korrupsiyaviy omillarni aniqlash, tahlil qilish va bartaraf etish bo'yicha amalga oshirilayotgan ishlar sust olib borilayotgani, 2026-yildan boshlab kengashlarning alohida ajratilishi bu yo'nalishdagi mas'uliyatni yanada oshirishi, shunga ko'ra har oyda mahalliy tashkilotlar faoliyati hududiy kengashlar tomonidan tizimli o'rganilishi lozimligi ta'kidlandi. Mahalliy hokimiyat vakillari mana tuman hokimlaridan ajratildi va ularga bir qator vazifalar yuklatildi. 33 ta vakolatlar shu kengashlarga olib berildi hamda kengashlar zimmasiga qator vazifalar ham yuklandiki, bugun biz sidqidildan, bugun biz fidoyilik bilan ishlashimiz talab etilmoqda. Hurmatli Prezidentimizni 25-yil dekabr oyidagi Oliy Majlis parlamentiga hamda xalqimizga murojaatlarida bu deputatlik so'rovini endi tahlili o'tkaziladi hamda lozim bo'lsa prokuratura organlariga taqdimnoma chiqarilib, buni bajarmagan ijro hokimiyati rahbariga nisbatan jazo qo'llanishi haqida ham aytib o'tganlari bu bizni ishimizni yana ham bir yengillashtirdi desam bo'ladi. Bugungi seminarimizda barcha shu kengash raislarimiz hamda kotibiyat mudirlarimizga kelgusida kengash o'rganishi hamda kengash so'rovi institutlaridan kengroq foydalanish haqida ham tushunchalar berdik. Seminar davomida har bir deputat faoliyatini xalq manfaatiga qaratishi, intizom va mas'uliyat bilan ishlashi tushuntirildi. Shuningdek, hududlardagi muammolarni bartaraf etishda faol bo'lish, deputat so'rovlarini yuborish, hududlarni ijtimoiy-iqtisodiy rivojlantirishga munosib hissa qo'shish bo'yicha amaliy takliflar ilgari surildi.